Hey yo bolalar, qalaysizlar, yaxshimisizlar do'stlar? Sizlar bilan bugungi roligimizda biz horror videoni qismini yozib olmoqchiman. Ya'ni buni Play Marketdan Scary Mansion deb qidirsanglar, bu o'yinni chiqadi. Xullas, boshida ko'rdinglar o'zlaringiz. Kalit qidiryapti, tushundim. Pochta keldi, pochtachi man ekanman hozir, xullas. Endi mana bu tomondan ochib chiqish kerak ekan. Och. O, mana tanga bor ekan. Xullas, kalit topdim. Endi buni bu yoqda tiqamiz. Pochtachini uyga kirgizib qo'ydi. Endi nima qilar ekan buni? Pishirar ekanmi? Tak, eshik ochildi. Tak, to'xtanglar. Buni anons qani? Sensitivitysi. Qanaqa joy bu? Prosta risk qilib ko'raman boshida nima bo'layotgan, kim bor. Salom, assalomu alaykum. Tak, bu eshik. Bunda ham kalit kerak. O, bu qanaqa xona? Voy, katta xona ekan bu. O, bu qanaqa joy? Ha, men kelgan joyim bu. O, bular qulflab qo'yibdilar, aka tog'amiz. Kim yashaydi bu yoqqa o'zi, ey? Tak, ikkinchi qavat chiqmaymiz, hali ikkinchi qavatga. Mana bu tomonlar qiziqdan bu yoqqa nima bor ekan? U yorug'lik bor ekan. Ha, tomon hovli ekan. Otchi, bu ham qulf. Bu tarafda nimalar bor? Soat kechki 10:30 o'ylabdim deyman. Chotam nimadir ovoz eshitildi-da, men ovozga e'tibor bermanman. San brat yopib tur endi. Tak, buni ochamiz. Bitta uyda shuncha xona. Ima aylanib kelinmi? Ye, haykal ekanmi? Qo'rqib ketibman nima ekan deb. Tak, bu yoqdan keldik. Hamma teshigiga kirib chiqamiz, iloji yo'q. Tak, bu yoqda nima bor? Tankini nima qilaman? O, bilay, cho'milishga musor solib qo'yibdi. Xullas, cho'milmay ekan. Kim bo'lsa ham cho'milmay ekan. Tak, bu yoqda bordik, bu yoqdan keldik. Bu taraflarda nima bor? Bizda kalit kerak edi, mana shu kalitni qidirib yuribman. No, no, no. TVni yoqaymi? Bijir-bijir bo'lyapti. Menga sensitivity degan narsasi kerak. Prosta joyi chiqmayapti. Shuning uchun burib-burib, ekranni burib-burib olib turibman-da. Tanga deydi. Nima qilaman? Tanga nima tirik chiqay? Piyanini ham bosolmay ekan. Xullas. Bu taraf ko'rdik, endi mana bu taraf. O, garaj ekan bu. Xullas, yoki boboy, voy! O'lay chivardim, mol. Balo internet qilaman men senga. Internet deysan? Qo'rqib ketdimmi? Ne yo'talib ham kelmaydi. Ha, buni yoshim tursa bo'lar ekan. Tak, bu ochilmaydi. Bu ochilmaydi. Stay deydi. Nima degani? Stay. Stay here, stay here. Stay qilaman hozir. Ha, ketding sen. Qo'rqib ketdim. 500 marta burdim. Xullas, mana bu yoqqa bitta kalit kerak ekan. Tak, tinchgina garajga kiray. Brat yo'qmi? Mana shu eshikni yopaylik. Kiyib qolmasin yana. Tak, kalit kerak menga. Tanga nima qilaman? Yana tanga beradi. Bu yoqda ochib bo'lmaydi. Ha, menga yoshirinsa bo'lar ekan. Hayt degan yoshirinish. Xullas, shuni voy, tepada bor ekan, tepadan tushibdi boya. Voy, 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 voy. Yo'q, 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 kelma. Kelma, kelma, brat, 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 kelma, iltimos. Davlingdan chiqib ketadi, brat. Blin, bu yurmay ekanda mol. Qarab o'tdigan ekan, xo'lab. Yomon asabni buzdilar-da. Tog'ashga. Tak, bu yoqlarni ochib chiqmayman. Yana tanga berdi menga. Xullas, u ikkinchi qavatga ekan, shuning uchun men hamma joyda bir titkilab chiqaman. Mana bu taraflar yo'q ham tanga. Yo'q, menga tanga kerak emas, brat. Xullas, kirmagan teshiklarimga kirib chiqaman. Bu yoqdagi qulf ekan. Bu ham qulf. Hamma joy qulf. Bitta variant bor. Tepaga kirishimiz kerak, tepaga borishimiz kerak. Bu nima qiladi? Bu o'tirar ekan. Cho'dan nimadir ovoz eshitildi-da menga. O'zi qaysi bir teshikdan chiqib kelmasalar bo'ldi. Ikkinchi qavatga chiqamiz. Voy, blin. Voy, blin. Qis o'tir, qis o'tir. Ye, brat, nima qildingiz? Bo'lmabdi, brat, nima qilay endi? Ko'zam ko'zaganda boga shoq qilib ko'rdi bizni. Voy, nima qilyapsiz? Yo, yo, yo. Yo, yo, bizni o'ldirmang endi. Voy, o'ldirib qo'ydik. Tiriga ko'mib yubordingizmi, brat? Vapshimki bu, vapshimki. 3 marta imkoniyat berar ekan. 28 ta tanga topibmiz zato. No, no, rahmat. Menimcha do'stlar, bugunga yetadi. Agarda videochamiz yoqqan bo'lsa, like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar. Keyingi videoda men sizlarga yana ikkinchi qavat bilan yana o'yinni chotkisi bo'ladi. Random skill, skill, skill. Nima ochildi, nima ochildi? Kitob nima qilaman men, garang o'qimasam koshki. Rahmat do'stlar. Keyingi videoda ham mana shu o'yinni davom ettiraman. Finalgacha olib chiqamiz, iloji bo'lsa. Xullas, sog' bo'linglar, xayr. Kanalda kuzatishdan